marta eshitganingizdan ko'ra borib bir marta o'sha jarayonda qatnashadirgan bo'lsangiz ko'proq o'rganasiz. Talabalarning bandligi bo'yicha amaliyotlarni tashkil etish borasida bizning qishloq xo'jaligi vazirligimiz ham befarq emas. Bizda vazirimiz bizga yordam beraylik degan masalani qo'yib berdi. Bugungi kundagi tashkil etilgan yig'ilishimizning asosiy maqsadi Toshkent Davlat Agrar Universitetida tahsil olayotgan 20 ta ta'lim yo'nalishidagi bakalavr ta'lim bosqichida o'qiyotgan talabalarni ishlab chiqarish amaliyotini tashkil etish, ularni ish bilan bandligini ta'minlash hamda talabalarni ko'nikmasini, malakasini to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarishga bog'lab o'tkazish haqida bo'ldi. Amaliyot dasturlarini elektron tarzda olib borish uchun yaratilgan platforma. Suhbat natijasiga ko'ra, 3-chi bosqich talabalaridan Toshkent Davlat Agrar Universitetida tahsil olayotgan 560 nafar talabaning ichidan 120 ga yaqin talaba tanlab olindi. Talaba o'zi olgan nazariy, amaliy laboratoriyada olgan bilimlarini to'g'ridan-to'g'ri ishlab chiqarishga tatbiq etgan holatda olib boradi. O'sha agronomni oldiga, o'sha o'simliklarni himoya qilish yoki zashitlikni oldiga borib, o'sha agroximikni oldiga borib, yoki o'sha buxgalterni oldiga tushib olib birgalikda o'rganadirgan bo'lsangiz, ko'p narsani o'rganasiz.